Bye. Voy, o'g'rimi? Hay, Nodir. Nodir. Voy, o'g'ri! Aya, yo'talib kelmaysizmi, ey? Nima bu yoqda yotibsan? Xotining oldida emassan. Ha, onangning bir kelini taksi ko'z bo'lib qolgan. Meni hidim umuman yoqmayapti keliningizga, aya. Ay, tavba. Ay, o'zingga shukur, o'zingga shukur. Ye, kelin yaxshimisiz? Yaqinlashmang. Ha, xo'p, xo'p, xo'p. Bo'pti dadasi, yaxshi borib, to'g'ri borib, to'g'ri keling, bo'ptimi? Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Astag'firullah. Чё-то не то. So'ximda erimiz yeb qolganmi bu? Qarang, qo'shnijon, tuzlaringiz bormi? Sizda uyat bormi? Farosatchi, farosat. Farosat nima edi? Noyob narsami? Hamma mandan so'rayapti, bozordan sota olsammi? E, bu ham befarasat-ku, ey. Ey, qarang, sizga o'xshaganlar shu oxirgi payt ko'payib ketyapti-da. Qaydan buncha ko'payyapsizlar? Kamazda olib kelibsizlarni to'yib ketishyaptimi? O, bay bay bay. Iye, qo'shnini erini hidiga boshqacha bo'lyaptimi bu kelinim? Ha, kelin yaxshimisiz? Onangni emgir. Yanami? Meni ko'rsa o'llaydi, o'g'limni ko'rsa o'llaydi. Qo'shnijon, endi bir narsa so'rashga xijolat bo'lib turibman-da. Nimaga? Kelinimga shu eringizni kiyimini hidlari yoqyapti-da. Voy, o'lmasam, ey, bemalol so'ravermaysizmi? Qo'rqib ketdim. Ey, erimni kiyimlarini Bavi очиститель da oqartiraman, chunki bu gipoallergenli Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan oq kiyimingizni oppoq qiladi. Qani? Iye, buni hidi yo'q qo'shni. Yo'q, buni emas, buni bitta yangiligi chiqqan Bavi professional geli Ispaniyada ishlab chiqarilgan premium sifat. Uzoq muddatli yoqimli hidga ega. Bitta idishda 56 kriz yuvsangiz bo'ladi. 20 gradusdan boshlab samarali yuvsa bo'ladi. Qiziq tarafi ham kir mashinada, ham qo'lda yuvsangiz bo'ladi. Mazzada faqat jun va ipak matolardan tashqari. Bo'ldida, xotinjon endi. Bu yoqqa keling. Iltimos. Bittagina keling, yolvoraman. Kechadan beri kelyapti. Yolvoraman, Xotinjon. dadish. Dadishim. Dadishim. Qayerga ketyapsiz, dadishim? Yolvoraman. Faryodimsiz. Faryodlamay o'lgur, Tark kechadan beri etmang. big'illatyapsan. Meni tark etmang.